hurmatli tinglovchi omborlashtirish logistikasining navbatdagi ma'ruzasi uzluksiz harakatlanuvchi ortish tushirish mashinalari va qurilmalari ushbu maruzada biz konveyerlar elevatorlar va shunga o'xshash uzluksiz harakatlanuvchi ortish tushirish mashinalari to'g'risida ma'lumot berib o'tamiz avvalgi ma'ruzalarda aytib o'tilgandek uzluksiz harakatlanuvchi ortish tushirish mashinalariga konveyerlar elevatorlar so'rib oluvchi moslamalar bunkerlar silislar kiradi shuningdek ushbu ortish tushirish mashinalari e, maxsus deb aytiladi sababiki demak aynan bir turdagi yuk uchun mo'ljallangan bo'lishi sababli demak konveyerlar bular uzluksiz harakatlanuvchi ortish mashinalari hisoblanadi Konveyerlarning asosiy parametrlarini uni muayyan mo'ljaldagi unumdorlikka muvofiq eltib beruvchi ishchi organ o'lchamlarini tanlashdan boshlanadi demak konveyerlar turli xil bo'ladi konveyrlarda yuklarni eltib berishda energiya yukni ma'lum bir balandlikka ko'tarib berishga yukni harakatlanishdiga konveyrning harakatlanuvchi qismlaridagi qarshiliklarni va konveyr mexanizmidagi qarshiliklarni yengib o'tishga sarflanadi demak konveyrlar ishchi organi ishchi organiga muvofiq g'altakli qirg'ichli tasmali bo'lishi mumkin demak ushbu ishchi organiga qarab turli xil yuklarni eltib berishda demak tanlab olinadi keyingi uzluksiz harakatlanish ortish tushirish mashinasi bu elevatorlar yuklarni vertikal yoki o'nga qiya yo'nalishda uzluksiz yuqoriga eltib beruvchi mashinalar elevatorlar deb ataladi elevatorlar ishchi organning turiga muvofiq kovushli qattiq ilgakli polkali va kajavali bo'ladi kovushli elevatorlar sochiluvchan to'kiluvchan yuklarni qattiq ilgakli polkali va belanchakli elevatorlar esa idishli donali yuklarni eltib berish uchun qo'llaniladi elevatorlarning kovushlari botirib olish va bevosita qovushga solish usuli orqali to'ldiriladi Qovushli elevatorlar vertikal yoki qiya ramadan iborat bo'lib uning yuqori qismiga yurituvchi barabandan yoki yulduzchadan elektr dvigateldan muftadan reduktordan va to'xtatish moslamasidan iborat bo'lgan yurituvchi qurilma montaj qilingan ushbu taqdimotda siz kovushli elevatorlarni chizmasini ko'rishingiz mumkin sement bug'doy don dun va shunga o'xshash sochiluvchan yuklar elevator ostki qismidagi boshmoqqa kelib tushadi va u yerdan kovushlar sochiluvchan yuklarni ketma ket, ket botirib ba, olib yuqoriga harakatlanadi kattaroq bo'lakli va abraziv yuklarni esa bevosita qovushni o'ziga solish kerak bo'ladi chunki ushbu yuklar bilan ortish jarayonida demak ancha mushkul bo'ladi va zanjirni shuningdek boshqa asbob uskunani tez ishdan chiqarishi mumkin demak mana donali yuklarni ortish uchun mo'ljallangan elevatorlarni ko'rishingiz mumkin bular polkali belanchekli deb ataladi tez yuradigan elevatorlarda yuk kovushdan markazdan qochma kuch koç ta'sirida uloqtirib to'kiladi sekin yuradigan elevatorlarda esa kovush to'ntarilganida yukni o'zi erkin to'kadi demak kovushli elevatorning ham boshqa ortish tushurish mashinalari kabi texnik unumdorligini hisoblash bir muncha maqsadga muvofiq ya'ni e, yuklarni turidan kelib chiqib u yoki bu elevator turini tanlash maqsadida kovushli elevatorlarni ko'rishingiz mumkin bu ichki konstruksiyasi ombordagi sanoat elevatorlari yuk tushirish elevatorlari demak keyingi davriy harakatlanuvh uzluksiz harakatlanuvchi orti tushurish mashinasi bu demak vintli ta'minlagichli elevator konveyerli yuklagichlar dizel karburator yoki elektr dvigateli ishchi organlari uzluksiz harakatlanuvchi mexanik yuklagichlar va tushirgichlar asosan g'ildiraklarda yoki o'rmalovchi zanjirlarda o'zi yuradigan mashinalar ko'rinishida ishlab chiqariladi o'zi yuradigan arava ramasiga uzluksiz harakatlanuvchi ishchi organlar vintli tasmali qirg'ichli yoki boshqa turdagi konveyerlar va kovushli elevatorlar muayyan ketma ketlikda montaj qilinadi bu ishchi organlar uyumdan sochiluvchan to'kiluvchan yukini botirib olib yoki sudrab qisqa masofalarga uzluksiz oqimda eltib beradi vintli va qirg'ichli konveyerlar mashinani yuk bilan uzluksiz ta'minlab turadi elevator va konveyer esa yukni ma'lum bir balandlikka ko'taradi va qisqa masofaga eltib beradi vintli ta'minlagichli elevator konveyerli yuklagich pnevma g'ildirakda o'zi yuradigan maxsus aravadan ta'minlagichdan kovushli elevatordan va tasmali konveyerdan iborat bu yuklagichda ta'minlagich sifatida ikkita shnekdan foydalanilgan bo'lib ular qovushli elevatorning ikki tarafida uning ostiki valgi o'rnatilgan demak ushbu chizmada biz vintli ta'minlagichli elevator konveyerli yuklagichhi ko'rishimiz mumkin ko'mir boksid madan va qurilish materiallarini ochiq harakatdagi sostavlarga ortishda pnema g'ildiraklarda yoki o'rmalovchi zanjirlarda yuradigan rotor qovushli yuklagichlardan keng foydalaniladi Bunda yuklagichlar unumdorligi 200 dan 1000 metr kub soatgacha bo'lishi anchagina qimmatbaho mashinalar hisoblanadi ammo katta hajmdagi yuk aylanmasida boshqa turdagi davriy harakatlanuvchi mashinalarga qaraganda iqtisodiy samaraliroq bo'ladi don dun yuklarni ortish uchun qirg'ichli konveyer ta'minlagichli yuklagichlar keng qo'llaniladi ushbu ta'minlagich qirg'ichli konveyer ko'taruvchi strelaga montaj qilingan bo'ladi pnematik uskunalar pnevmatik uskunalarda quvur o'tkazgich ichida yuk zarrachalari havo oqimi yordamida harakat qiladi va ayro aralashma hosil bo'ladi ushbu ayro aralashma bosim orqali demak vakuum paydo bo'ladi va vakuum natijasida demak yuk harakatga keladi so'urib oluvchi pnevmatik uskunalarda demak e, vakuum nasos uskunaning barcha tizimlarida siyraklanish vujudga keltiradi ushbu taqdimotda siz pnematik uskunani prinsipal chizmasini ko'rishingiz mumkin o'rta bosimli haydovchi pnematik uskunalarda kompressor qisilgan havoni moy va suv ajratgich orqali aralashtiruvchi kameraga haydaydi va u yerda demak qovur orqali yukimiz bosim orqali harakatlanadi deb pnevmatik uskunaning prinsipial chizmasi o'rta bosimli yuqori bosimli haydovchi pnevmatik uskunalarda kompressor qisilgan havoni moy va suv ajratish joyqa ta'minlash kamerasiga haydaydi va bu yerda yuk bilan havo aralashib ayro aralashma paydo bo'ladi demak o'rta bosimli yuqori bosimli va past bosimli pnematik uskunalar hurmatli tenglovchi bugungi ma'ruzamizni asosiy ma'lumotlari shulardan iborat edi qo'shimcha ma'lumot yoki savollarga javob olish maqsadida siz ushbu fanning adabiyotiga murojaat qilishingiz mumkin e'tibor uchun rahmat